Bir мост yaxshi. Aka, qayerdansiz? Qashqadaryo, Qamashi rayonidan. Buni YouTube'ga qo'yaman. Instagram kanalim ham bor, YouTube'im ham bor. Bemalol obunachiga, klientlarga mana shu Rossiya qatnaydigini tavsiya qilavering, maylimi? Nasib qilib. Mana. Garantiya. Garantiya chiroyli qilib berdik mana. Mana bu avto tirkama YouTube kanalimiz, avto tirkama Instagram kanalimiz. Mana bu yerda telefon nomerlar bor, WhatsApp, Telegram bor. Barcha ijtimoiy tarmoqlar mana shunda chiqadi mana. Mana aka, chiroyli qilib yasab berdik. Rossiya qatnayman degandilar. Xudo xohlasa. Mana balonlarni ham yangi balonlari, mana balonni holatlari o'zingiz baho berasiz. Insonlarga gap yo'q вообще. Mana ресор, ammo ступица lar ham yangisidan qo'yilgan. Mana ресор lar ham chiroyli qilib taxlangan. Mana bu ikkita qo'yardi, uchta qo'yib berganmiz akamizga. Oldlar shamol kesadigan. Mana Qashqadaryo 70 ga qilib berdik. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Jomboydagi filiallarimizdan olib turibdi. Kimga shunaqa sifatli прицеп kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy, bir мост, ikki мост, mana bu yerda mana tayyor прицеп imiz ham bor. Заказ asosida ham taxlab beramiz. Akamga ma'qul keldi. Yana bitta klientini jo'natgan, xuddi shunaqa qildirdi, lekin мокрый. Uniki мокрый, balonlar ham shu. Hali buni videosini ham qo'yamiz. Ko'p obunachilar aytishi mumkin, nimaga Instagramga, YouTube'ga kam video qo'yapsizlar deb. Instagramga obuna bo'lib qo'yinglar. Avto tirkama deb yozsangizlar chiqadi. Instagramga ko'p video qo'yaman. Hamma Instagramdan ko'rib keldim deyapti. Instagramdan kelyapti. Instagramdan ko'rdingizmi? Mana akamga chiroyli qilib berdik. Ma'qulmi? Ma'qul. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. 100% garantiya. Bir haftada 4 kunda taxlab berdi. Ha, bir hafta degandim, 4 kun ichida qilib berdim. Ko'ngingizdagidek ma'qul keldimi? Ma'qul, ma'qul. Mayli. Kimga shunaqa sifatli прицеп kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy, shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Mana bu yerdan yana telefon nomerlarimiz, Instagram, mana Instagram, YouTube, mana shu nomerlarda Telegram, WhatsApp chiqadi mana. Tanlovda adashmanglar.